Ya alangali salom, uzoqdan ostdan keyin sayohat vlogini sizga taqdim etamiz. Bugun esingizda bo'lsa YouTube kanalimga Nanaydan sayohatni yuklagan edik. Aynan o'sha komanda bilan bugun endi Chimyonga ketyapmiz. Xullas, oldinda qiziqarli vlogslarni, sayohat vlogi kutyapti. Demak, YouTube kanaldagi boshqa videolarni ham ko'rish esingizdan chiqmasin. Kommentariyalar yozish albatta shart va zarur. Demak, bizni kuzating. Çıkıyla. Assalamu alaikum. Army. Assalomu alaykum. Bering qo'lingizni. Bu kolonka emas bu. Assalomu alaykum. Bizda nafaqat termiz, balki mana shunaqa katta kolonkalar ham olamiz ko'chada o'ynab ketish uchun. Yo'lda to'xtab bir nima yegulmizchi mana. Voy, mana shunaqa somsalarni. Nafaqat chiqyapti hamma yoqqa. Kollektivlarimiz bilan biz tog'ga tomoshga ketyapmiz. Alamsiz. Bormaganlar lafsiz. O'tiringlar. Sizlar o'tiringlar. Qanday ishxonamiz a'zolari? Hammanglar. Yaxshi kayfiyat deyman. Bizlarga yetmoqligini o'shatlarda maslahat qo'yiladigan doktor esa. Bugun dam olgani Chimyonga ketmoqchi. Ananamizga sodiq qolib, somsaga to'xtadik. Nanayga ham aynan shu komanda bilan chiqqan edik, albatta ayrimlar yo'q. Buyog'i o'zbekchilik. Любой restoranga borganda, savoyga o'zimizdan ovqatlarimizni olib olamiz. Mana nori olishgan ekan, endi zakasangan somsalarimiz keldi. Nima aytdingiz? Joyingiz ochilganiga necha yil bo'ldi? Bir kuni nechta somsa sotasiz? Necha puldan? Xudo xohlasa joyimiz ochilganiga 3 yil bo'lyapti mana. Kuniga go'shtli somsalardan 1000 ta, ko'k somsamizdan 1000 ta sotamiz. Oshpazlarimiz nomer 1. Hammasi hammaga yoqadi somsalar, chiroyli hamma. Nima deydi? Necha puldan? Tanishtiring. Ha. Tak, kartoshkalisi 4000 so'm, tovuqlisi 6000 so'm, qovoqli 6000, ot go'shti 8000, qo'y go'shti 8000, mol go'shti 8000, ko'k somsamiz ham 8000. Har safar dam olgani ketayotganimizda aynan mana shu somsaxonaga to'xtaymiz. Bo'stonliq tumaniga kirilishdagi somsaxona. Oshpazlarning aytishi bo'yicha bu joy ochilganiga 3 yil bo'lgan va hozirgi kunda qo'y go'shti, mol go'shti, ot go'shtidan somsalar bor. Bundan tashqari kartoshkali va o'sha to'rburchak, smaloqli somsalar ham sotishadi. Bir kunda go'shtli va ko'katli somsadan 1000 tadan sotishar ekan. Ko'rib turganingizdek, yozda tashqarida joy qilib qo'yilgan, qishda esa mana shunaqa qilib salafanlar bilan o'rab qo'yilgan.
Nima sorasa bor deyishimiz kerak. Ha, bo'ldi, sizlar gapirmadinglar, endi kelmayman. Yo'q, repetitsiya qilishimiz kerak. Ha, ularni tayyorlantiraman. Checklist yozib olib. A, bir videoga tushyapsizlar, nima farqi bor? Somsani yedik. Umumiy hisobda 21 ta somsa olibmiz. Aralash go'sht, kartoshka, ko'kat, 4 ta choy oldik. Hammasi 184 ming so'm bo'ldi. Menimcha yomon emas. Somsa lekin eng muhimi mazali, lekin obsluga yaxshi emas. Nechta somsa yeganini hamma o'zi hisoblash kerak ekan. Ofitsiantlar kelib yozib olishmayapti. Shunchaki og'zaki zakaz olib ketishyapti va oxirida kim nechta yeganini hisob-kitobini qilinglar. Biz hisob-kitob qilmaymiz, o'zingizlar pul to'lab ketasizlar deyapti. Xullas bu yog'i vijdon ishi. Shunaqa. Endi avtobusga chiqamiz, ketamiz yana. Avtobus emas, Mercedes-ga. Yo'q, olma yemayman. Ishoningga sen durur yig'la, yuragingda kimdir yig'la, gapirmaysan gapir jonzi. Mana to'dalashib mashinadan tushdik. Kamiga kolonkalarimizni ham olganmiz. Qor yog'yapti va biz hozir tepaga kanatga chiqib ketyapmiz. Havo anchagina sovuq. Erinmagan odamlar degan joydan mashina. Kolonka nima kerak? Tepada muzika qo'yib o'ynashdi. Agar kimdir shapka qo'rqib, esdan chiqarib qo'ygan bo'lsa, kelib bemalol osib ketadi. Biz hozir chimyondagi ochiq kanatga keldik. Bitta narsaga e'tibor qaratishingiz kerak. Ochiq kanatga kelganingizda pastda fotograflar turadi va kanatga o'tirganingizda sразу sizlarni videoga olishadi. O'rtada yana bitta fotograflar bor. Ular ham rasmga olishadi. Tushingizga 4 ta rasmlarni tayyor qilib chiqartib qo'yishadi va sotib oling deyishadi. To'g'risi men sotib olmayman. Men sizdan iltimos qilmaganman rasmga olishni. Bular shunaqa. Mana kanatni yoniga tir qilib qo'yishibdi. Qanaqa? Chizni sinab ko'rishingiz mumkin bo'lgan apparat. Rahmat kattakon o'tib ketganingizga. Qanaqa uchamiz endi bu yerdan? Shunisi savol lekin. Voy, yomon joy ekan bu. Amallab tushib oldi. Bu yerda men zomindagi oynali ko'prikda bo'lishim mumkin edi, lekin men chimyondaman. Kolonkalarimizni ham tayyorlab qo'yishdi. Chimyondagi ochiq kanat yonidamiz. Bu yerga kelganingizda otni minish, kvadratsiklda uchish mumkin. Xo'p, bitta odamni tepaluvga olib borib, otni aylantirib kelish narxi nechta? Demak, bitta odam otga chiqadi va 1 km uzoqligiga olib borib aylantirib kelishadi. Buning uchun siz 50 ming so'm pul to'lar ekansiz. Endi keyingi mashinalarni ko'ramiz.
salonga kelib, mana shunaqa mototsikl emas, kvadrotsiklda uchish nech pul bo'ladi? Hozir sizlar shuni bilib olasizlar. Demak, agar siz yoningizda sherigingiz bilan bu mashinaga o'tirib 1 km borib, tepaligiga 1 km qaytib kelsangiz, 50 ming so'm to'laysiz. Agar mashinada haydashni bilmaymiz, bizga o'zingizlar shoferingiz kerak bo'ladi desangiz, narxni kelishtirib berishadi. Lekin mashinaga bitta odam, bu kvadrotsiklga bitta odam chiqadi. Endi 2 kilometrlik yo'l ham bor. 2 kilometr borish, 2 kilometr kelish uchun esa 200 ming so'm to'laysiz. Bundan tashqari, xuddi shu mashinani ko'proq odam ketadigan, ya'ni oilaviy chiqish mumkin bo'lgani bor. Hozir qishani ko'rsataman. Bu mashinani oti buggy deylar ekan. Agar siz oilaviy kelgan bo'lsangiz, bemalol 4 kishi bu mashinaga sig'adi. Shofyor esa yoningizda yo'l ko'rsatib ketishlari mumkin. 1 kilometr tog'ning ichiga borish, 1 kilometr qaytish uchun siz 80 ming so'm pul to'laysiz. Bundan tashqari, tog'ning ichkarisiga manzarali joylarga borishni xohlasangiz, 20-25 daqiqa vaqtingiz ketadi va 200 ming so'm pul to'laysiz. Hozir endi ko'rsataman. Mana oldida 2 ta odam ketadi, orqasiga esa bitta akamiz o'tiribdilar. Orqasiga ham bemalol menimcha yosh bolalar o'tirsa ko'proq odam ketsa kerak. Xullas shunaqa. Agar Chimyonga kelmoqchi bo'lsangiz, bu yoqqa kelish, ochiq kanatda uchish, mana shunaqa mashinalarda, otlarda uchishingiz mumkin. Xullas sizlarga yoqimli xordiq tilayman. Yoki pari, oyni zidirlar, buncha chiroyli, buqa-buqa. Bilmaganlar uchun aytaman, men ko'pincha o'z sinimlarni ishxonadagilari bilan birga chiqaman. Mana shunaqa aylanishlarga juda ham ahil kollektiv, erinmasdan kolonkalar olib olishgan ko'rganingizda. Hozir mana Chimyondamiz va bemalol muzikalar qo'yib o'ynayapmiz, atrofimizdan o'tib ketayotganlar ham bizga qo'shilishyapti. Mana hatto yangi qo'shilganlardan bittasi xonanda ekanlar, ashula ham aytib beryaptilar bizga. Umuman tanimaymiz. Mana mana qo'shilganlarni ham tanimaymiz masalan. Qor yog'ayotgan bo'lsa ham, afsuski kanatni uchmoqchi edik, lekin navbat ko'rib turibsizlar. Bu navbatda turgandan ko'ra menimcha ketganimiz ma'qulroq deb o'yladik va kanat uchmaslikka qaror qildik. Mana kanatga navbat mashinadan boshlanadi. Aylanib kelib shu yerdan chiqiladi. Chimyonga kelib, mana shunaqa balonni uzoqroqdan iltimos. Zo'r, zo'rroq uzoq. Bormi? Chimyonga kelib, mana shunaqa balonni uchish nech pulga tushadi? Hozir bilib olasiz. Demak, bu yerda prem kanatkani yonida mana shu balonlar arendaga berilar ekan. Yarim soat uchun 30 ming so'm, 1 soat uchun 50 ming so'm va bundan tashqari kun bo'yi uchishi ham bu balonni arendaga olsangiz bo'ladi. Agar uzoqroq vaqtga oladigan, uzoqroq soatga oladigan bo'lsangiz, narxini albatta kelishtirib berishadi. Bu balonni olasiz, istagan tepaligingizga borasiz, mazza qilib balonda uchishingiz mumkin. Muhimi teshmasdan olib kelib bersangiz bo'ldi. Naboda teshib qo'yishda necha pul shtraf to'lashadi? Tekinmi? Teshib qo'ysanglar ham shtraf yo'q ekan. Kelamiz, balonda uchamiz. Bo'ldi. Xullas Chimyonga keldik, raqs tushdi, to'g'ri balonda kanat uchmadi, lekin qor toza havodan, tog'ni havosidan mazza qilib nafas oldik. Endi issiqni kofini ichib, mashinaga ketyapman. Endi navbat ovqatlanishga. Hammamiz birga ovqatlanishga boramiz. Tog'ga kelib, bochkani mastavasini ichib ketmasak bo'lmaydi. Tak, shu mana
Hamma tushyapti. Hozir biz ovqatlangani kirmoqmiz. Hop. Bochkaga kelib, Arbat restoraniga kirganlar bilishadi. Mana mana shu chol bobola doim bor. Va endi ularni boshpanasi ham bor ekan. Oldin mana shunaqa domik bu yo'q edi, endi domik qo'yishdi. Ham ovoz. Xo'sh, mana boshladik. Mastava obязательно, без mastava nikak. Yo'q, ularga ham qo'ying. Ko'p qatorlini yaxshi ko'raman. Mana yaxshi. Mana mana bitta mastava, bitta shashli etdim. Qolganlar hozircha bittadan qiyma. Keyin 1 kilo balig'imiz ham bor. Sazan. Zana sazan balığımız geldi. Yarım kilodan etilgan. Mana o'z qolmadi bu. Ha. Ovqatlanish ham o'z nihoyasiga yetdi. Bitta stolda 6 odam o'tirdik. Umumiy shot 338 ming bo'ldi. O'shanda har birimizga 56 mingdan tushdi. Xo'p, 338 ming ichida nimalar bor edi? 1 kilo baliq, bitta mastava, 3ta non, 4ta qiyma shashli, bitta tovuq shashli, 3ta 05 Pepsi bor edi. Menimcha hech nima qolib ketmadi. Xullas, aytgancha 3ta 2ta limon choy, bitta ko'k choy bor edi. Hammasi bo'lib 338 ming bo'ldi. Endi mashinaga ketamiz. Mashinaning pulini to'laymiz va umumiy sayohatimiz nech pulga tushayotganini alohida aytaman. Xo'sh, mana bu yo'l kiraga yig'ilgan pul, yana qayta aytaman, bu Mercedes'da 20 ta odamga joy bor va hozir biz 17 ta bo'lganimiz uchun 89 mingdanmi shunaqadan tushdi. Umumiy qilib mashina uchun ertalab borib kechqurun kelish uchun biz hozir 1.5 millionni mana qo'llarga topshiramiz. Tantanali ravishda pulni topshiramiz. Marhamat. Yaxshi kunlaringizga ishlating. O'zingizni tiklab olarsiz. Xullas shunaqa. Qatki desang lekin olib borib kelinglar. Miq etmanglar. Mashinani yoyib tashlasak ham innamanglar. Ustiga qo'yinglar. Endi 1.5 millionni yuvamiz. 50-50 gram. Xullas yo'l yurdik, yo'l yursak ham mol yurdik va Chimyonga sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xudoga shukr, uyga kelib oldik. Hozir choy qo'yib yubordim. Uyga kelib, bir peli uyingizdagi choyni ichganingizga hech nima yetmaydi. Bochkadagi bo'ladimi? Eng qimmat choy bo'ladimi? Uni ahamiyati yo'q. Xullas bugungi aylanishimiz nech pulga tushdi? Eng qiziqarli bo'lgan savol, eng ko'p keladigan savollardan bittasi shu. Demak, bu galgi Chimyonga sayohatimiz umumiy hisobda 166 mingdan tushdi har birimizga. 90 mingdan oborib olib kelgan Mercedes'ga to'ladik. O'sha ertalab soat 9 da bizani olganlarichi, soat adashmasam 5 da uyimizga tashab ketdilar. O'zi papuchi tashab ketadilar, yo'lma-yo'l hammani. Unga 90 mingdan to'ladik. 56 mingdan bochkaga kirib ovqatlanganimizga to'ladik. 20 ming so'm yo'lda ketayotganimizda, ya'ni Chimyon tomonga ketayotganimizda somsa yegandik, somsaga to'ladik. Umumiy hisobda 166 mingdan aylandi. Menimcha bir kunni bag'ishlab, yaqinlar bilan borib aylanib kelish uchun normal summa bo'lsa kerak. Xullas, video sizlarga yoqqan bo'lsa juda ham xursandman. Like bosish va albatta izohlarda faol bo'lish yodingizdan ko'tarilmasin. Feruza Najmiddinova YouTube kanalidagi boshqa videolarni ko'rishingiz kerak. Shart va zarur. Esingizdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.